Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Habibulloh Web. Xo'p, bugungi darsimizda sizlar bilan method overload haqida gaplashib o'tamiz. Method overload haqida biz sizlar bilan hali gaplashmadik. Bu mavzusiga notanish bo'lishi mumkin. Faqatgina bu nomdagi ba'zi bir tushuncha sizga to'g'ri, ya'ni metod tushunchasi sizga tushunarli, sizga tanish, siz oldin uni ko'rgansiz. Ya'ni metod bu funksiya, faqat u klass ichida joylashgan. Method overload o'zi nima? Bu bir xil nomdagi, lekin turli xil parametrlar qabul qiladigan bir nechta metodlar yoki funksiyalarni yaratishdan iborat bo'ladi. Lekin JavaScriptda bunaqa imkoniyat yo'q. Ammo TypeScriptda type-checking yordamida bu narsani amalga oshirsa bo'ladi. Xo'p, masalan sizlarga sodda qilib tushuntirib beradigan bo'lsam, bitta biz konstruktor ochdik. Biza konstruktorning harakati bor. Masalan, harakat ta'sir qiladi, implementatsiyasi bo'lmaydi faqat. Masalan, bir nechta funksiya prototiplari, ya'ni imzolari e'lon qilinadi, ammo ularning implementatsiyasi, ya'ni tanasi bitta bo'ladi. Ya'ni bitta konstruktor bo'ladi. Ya'ni ko'rinishi bir nechta bo'ladi, ammo amalda esa bitta funksiya ishlaydi. Nega bizga method overload kerak bo'ladi? Moslashuvchanlik uchun, ya'ni bir xil function turlari tipdagi datalarni qabul qilishi kerak. Va type safety, ya'ni type xavfsizligi uchun. TypeScript har doim to'g'ri parametr turlarini tekshirishi kerak va tekshiradi ham. Kod o'qilishi bizda bir nechta alohida funksiya metod o'rniga bitta aniq tushunarli metod bo'lishi shunaqa. Endi keling, cho'zilib ketdi nazariya. Keling bir sizlar bilan oddiy misol bilan tushuntirib beraman. Function deyman masalan. Yana bitta narsa tushuntirib o'tdik do'stlar, chala qolmasin. Tur bor masalan. Keyin yana bizda yana tur bor. To'g'rimi? Xo'p, bu tur bizdagi nima ma'noni anglatayotganini biz bilmaymiz, lekin nomi bir xil. Masalan, bizda nima so'rayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, tur bizda so'rayotgan bo'lishi mumkin bizdan. Masalan, o'rningdan turni so'rayotgan bo'lishi. O'rningdan turni so'rayotgan bo'lish. O'rningdan tur. Bu tur nimadan so'rayotgan bo'lish? Bu tur bizdan masalan bir obyektni turini so'rayotgan bo'lish. Biz qayerdan bilamiz buni? Biz buni haqiqiy biz haqiqiy jarayonni ko'rmagunimizcha bu narsani bila olmaymiz. Shuning uchun biz endi haqiqiy jarayonni izlashda davom etamiz. Function greet person bo'ladi masalan. Juda oddiy misol ko'rsatib beraman hozir. Hop, person bo'ladi va bu bizga string aytadi. Va yana bittasi bo'ladi bizda function, bu ham greet. Bizda bu person bo'ladi, string va age bo'ladi, number. Va bu bizga string aytadi. Nima bu greet xato beryapti? Chunki buni implementatsiyasi hali to'ldirilmadi. To'g'rimi? To'g'ri. Endi haqiqiy bizda funksiya. Haqiqiy funksiya tanasi bo'ladi. Hop. Function greet greet person string age bizda optional hali bunisi aytib qo'yganman, menimcha darsda aytdim shekilli. Optional va string. String age bizda optional, hali bunisi aytib qo'yganman, menimcha darsda aytdim shekilli. Optional va string age bizda optional, hali bunisi aytib qo'yganman, menimcha darsda aytdim shekilli. Optional va string age bizda optional va string age bizda optional
bizga string qaytaradi bu. Endi buni type checking qilishim mumkin. Xuddi fact checkingga o'xshab type checking qilaman, faqat sal boshqacharoq. Mana hop. Buni age deyman. Agar bizda age bo'lgan bo'lsa deyman, bizga nima chiqsin? Return hello person, you are mana shu yoshdasan, salom deb aytadi va menga endi return hello person chiqadi. Bo'ldi, endi men ishlatish kerak bu yerda. Usage Mesela ateş log greet Alice. Hello Alice, greet Bob. 30 yoshda bo'lsa, menda hello Bob, you are 30 years. 30 yoshdasan sen deb aytadi. Xuddi shunaqa. Bu masalan o'ta nima bo'pti desanglar, bizda ikkita implementatsiyasi yo'q, ammo bizda bir funksiya yaratib oldik desa ham bo'ladi. Masalan, bizda bu implementatsiya faqat bitta. Ya'ni mana u implementatsiyaga qarab ish tutadi bu ham. Shunaqa. Masalan, person age bor, to'g'rimi? Lekin masalan bizda age so'roq ostida ham bo'lib turibdi, chunki ma'noda age bo'lmaganligi uchun ham balki. Hop, agar bizda age bo'lgan bo'lsa, bizda bu ham chiqsin. Agar age bo'lmagan bo'lsa, bu chiqsin. Shunda bu nimaga ishora qilyapti? Agar bizda deyapti, agar bizda chiqmasa, masalan, age bo'lmasa, bunga mana birinchi funksiyaga o'tib bizda chiqsa, uje bu ikkinchi funksiyaga kerak bo'ladi. Bir xil nom, vazifalar ko'payishi mumkin. Endi keling, sizlar bilan sal murakkabroq misol ko'ramiz. Shu bilan darsimiz ham o'zi yetib qolsa kerak. Hop, class calculator hop, add bor, qo'shish bor, number, b number. Bu bizga string qaytaradi. Masalan, keyingisi bizda add bor, string. Ha. Bizda shu endi keyingi qadam bizda endi bizda rost ekasini tushunsa. Add any bu any. Nima qilamiz? Return a plus b. Bizda bu bo'ldi, to'g'rimi? Endi men buni const calc adashib ketdi-yu, yo Alloh. Calc new calculator qilaman va endi console log calculatorga 5 qo'shaman, calculatorga buni beraman va endi bo'ldi. Endi men buni sinab ko'rmoqchi bo'laman. Testsa va mana bizda bu bo'ldi. Mana do'stlar, 15, ya'ni 5 ga 10 ni qo'shdi va bu chiqadi. Endi bizda masalan bu bilan nima ko'rilyapti? Masalan, bu bilan nima ko'rilmoqchi o'zi? Biz bu mavzu nimaga kerak degan savollar ham chiqib qoladi. Bu mavzudan maqsad masalan bizda kerak bo'lib qoladi. Masalan, bizga bitta funksiya kerak emas bo'lib qoladi. Bizga bitta anaqa funksiyaning qilayotgan ishlari yetarli emas bo'lib qoladi. Yana tanada type of array yoki length yordamida farqlash tavsiya etiladigan paytlar kelib qoladi. Shuning uchun biza uni farqlab olishimiz kerak va bizga method overload shu joylarda kerak bo'ladi. Masalan, bu mavzuni sal tushunmay qolgan bo'lishingiz mumkin. Masalan, men bunda qo'shishim mumkin, yana add number string number qilib. Masalan, yana ketaveradi. Ko'rasizlar,
Method overload bitta bo'lmaydi. Masalan, men shuncha mana vazifalarni boshini qo'shaman. Lekin buni ko'rasizlar, hech qanaqa implementatsiyasi yo'q. Implementatsiya yo'q bizda. Bu method overload do'stlar. Endi bu mavzu o'ziga yarasha qiyin, murakkab. Menda murakkab emas, u qiyinroqsa. Shunchalik qiyinroq bo'lishi mumkin, lekin tushunib olasizlar. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Sizlar bilan Habibulloh Web. Assalomu alaykum.